ki. Doğrusu, akılar 10. Mart'tan 15. Mart'ta katta aksiya ketyapti. To'lovda do'stlar chegirmalarini qilib beryapti. Keyin yana videoni kechkir boshqa vizaga almashtirish mumkin. Tushunarli. Lekin TR5ni voyaga cho'zdirib bo'lmaydi. Qaytib kelish kerak bo'ladi. Bo'laveradi. Va shu 6 oydan keyin olganlarda, masalan, aytadiganimizda soatiga 10.42 funt. 10.42 funt. Dollarga qancha bo'ladi? Dollarda esa endi valyuta o'zgarib turadi, uni to'g'ri aytish qiyin. Hozirgi, masalan, bugungi kun bilan aytadigan bo'lsam, 11 dollardan sal balandroq bo'ladi. 10 dollardan. Akamiz, Dilmurod akamiz o'zlaridan birinchi o'rinda do'stlar ushbu o'sha tuzgan firmalar haqida odamlarni jo'natayotganlar haqida biror bir ma'lumot bormi? Davlat ro'yxatidan o'tganmi, aka dedim. Akamiz mana mana bu haqiqatan baland. Degan bo'lsam, Amerikadan bunaqa baland bo'lmasa ham, undan sal bir farq bo'ladi. Sal masalan bo'ladi. Tushunarli. Lekin hozir haqiqatda foydali baland. Hozir aka Yaponiya do'lari bexijolat telefon qilib aloqaga chiqib kelaverasiz. Gapiyo, aka, endi Yaponiyada biror bir nimalar bormi, vakillar bormi, kutib oladigan ish bilan boradigan, tanishtiradigan? Bor. Bemalol bankka to'lov qilsalar bo'ladi, zangacha. To'lov sizlarga bo'lmaydi, faqat bankka bo'ladi. Shunday. Tushunarli. Va bu yerda aytib o'tgan bo'lsam, mobodo endi quloq eshitdim. Mobodo baribir bu viza. Yomonlikni o'ylamasang, yaxshilik kelmaydi. To'ppa-to'g'ri. Lekin hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli oila a'zolari, do'stlar, bugun xudo xolasa sizlar bilan birgalikda juda ham yaxshi mavzu, manfaatli, elga foydali mavzu, sababi do'stlar, bu mavzu bo'yicha oilaviy ko'rib o'tirsalar ham bo'laveradi. 7 yoshdan 70 yoshgacha bemalol qiziqadigan mavzu. Xudo xolasa do'stlar, ko'pchilik akalarimiz hozirgi kunda chetda ishlashga qiziqadi va u yerda mo'may daromad qilib, uy solishga, mashina olishga juda ham qiziqadi. Xuddi shunday ekan, hozirgi kunda anchagina trendga chiqqan Amerika deysizmi, Yaponiya deysizmi, Koreya deysizmi, Yevropaga ham juda ham qiziqishlar ko'payib ketyapti. Xuddi shu mavzuda bugun sizlar bilan chiroyli qilib to'liq ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Akalarimiz, xorazmlik akalarimiz Toshkentda ofis ochgan, birinchi Xorazmda ochgan, keyin Toshkentga filialini ochgan. Xudo xolasa o'sha hozirgi kunda Yaponiya bilan Angliyaga ishga ketish bo'yicha sizlarga takliflari bilan chiqadi. Hozir hamma haqida ma'lumot olamiz. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz baland-baland gapiraverasiz aka. Birinchi o'rinda aka, siz kimsiz? Ismingiz nima? Familiyangiz nima? Qayerliksiz? Shu yerda obunachilarimizga ma'lumot berasiz. Tushunarli. Assalomu alaykum. Men ismim Dilmurod Yusupov. Xorazmlikman. Bu yerda Xorazmda ofisimiz bor. Bu yerda filial qilib ochdik. Xudo xolasa, endi sal kengayib, boshqa misol uchun respublikamiz bo'yicha ham yurtdoshlarimizga shu xizmatimizdan foydalanib, yordam berish maqsadida biz asosiy faoliyatimiz shu vizaviy poddershka bilan shug'ullanamiz va shu jumladan yurtdoshlarimizga chetga chiqish, misol uchun turistik vizalar yoki ishchi vizalar, talabalik vizalarmi, til kursi bo'yichami, davolanishmi, har qanday viza bo'lsa, vizalar bo'yicha yordamlashyapmiz. Xudo xolasa endi bu yog'ini bir obunachilarimizga, yurtdoshlarimizga, xudo xolasa bir yangiliklarimiz bor. Ularni bir aytib tanishtirib o'tish maqsadida. Xudo xolasa sizni bir mehmon qilib chaqirdim. Xudo xolasa. Hurmatli do'stlar, endi o'zingizlardan qolar gap yo'q. Baribir biz reklama qilayotgan narsamizni so'rab surishtirishimiz kerak. Shuning uchun akamiz, Dilmurod akamiz o'zlaridan birinchi o'rinda do'stlar ushbu o'sha tuzgan firmalar haqida, odamlarni jo'natayotganlar haqida biror bir ma'lumot bormi, davlat ro'yxatidan o'tganmi, aka dedim. Akamiz mana bunaqangi guvohnomani taqdim qildi. Bu guvohnomani darhol skanerlab ham chiroyli qilib tekshirdim. Baholasa hammasi yaxshi do'stlar. Birinchi o'rinda o'zi aslida menga telefon qilganda do'stlar, oldin qaysi blogerlar reklama qilgan aka deb savol berdim bularga. Keyin akalarimiz o'sha o'zlari aytdi, Instagram blogerlar hamda YouTube blogerlar bilan birgalikda ishlagan ekan. Birinchi YouTube blogerlarni aytadigan bo'lsam, Xorazmda akamiz bor, Javlonbek Masharipov. Yaxshi taniyman. Test Drive degan YouTube kanali bor. U aka ham o'sha asosan avtobloger. Shu aka ham reklama qilgan ekan. Reklamasini ko'rdim do'stlar va keyin o'zimizni Toshkentda poytaxtda o'sha taniqli blogerlardan Ayvash, keyin yana qaysidir aka, Avtovitsin. Avtovitsin. Xullas, taniqli blogerlar reklama qilgan ekan. Shularni qatori do'stlar bizni ham chaqirgan. Demoqchi bo'lganim, eldan elga naf. Kimdir ishonchli firma qidirayotgan bo'lishi mumkin, kimdir qo'lda puli bor bo'lib turib, keta olmayotganlar juda ko'p bo'lishi mumkin. Shularga do'stlar, xudo xolasa yordam berish maqsadida akalarimiz shu mas'uliyat cheklangan jamiyatni tuzibdi. Mana ishonmasa guvohnomasini ko'rsataman. Xorazmda do'stlar, screenshot qilib olishlari mumkin, pastda
nimasi ham bo'ldi. QR kodi bor. O'shani ham skan qilib qo'ysan, chiqadi do'stlar. Yo'q, rasmiy. Men sizchun buni rasmga olib turib, ekranga ham chiqarib qo'yaman. U yerdan ko'ngil to'qiyinglar. Endi Dilmurod aka o'zingizdan qolar gap yo'q aka. Men sizga savollar joski-joskisini beraveraman. Siz javob beraverasiz. Chunki o'zimdan qolar gap yo'q. O'zim ham Rossiyada endi chetda ishlagan bolalarimiz aka. Nafaqat Rossiyada, balki O'zbekistonda ham hozir 1 so'm pul topish ancha mashaqqatli bo'lgan. Keyin uni ustiga o'lgan ustiga tepgan qilib, "Ey, xafa bo'lmaysiz, siz haqingizda gapirmayapti. Aldaydigan mashinalar ham ko'payib ketganda, aka." Shuni demoqchi bo'lganim, xudo xolosa o'zimizning obunachilar, mana 700 ming yaqin obunachimiz bor, murojaat qilsa, chiroyli qilib, ishonchli qilib, aka, mashaqqat qilib, xizmatlarini qilib berasiz. Albatta. İş faoliyatini do'stlar mana to'g'risi akamiz 14-avgust 23-chi yilda guvohnomani olgan ekan. Biz qachondan beri aka bu ish bilan shug'ullanamiz? Yo'q, bu yangi nimamizda bu. Misol uchun endi turistikki firma, undan keyin o'qish bo'yicha shug'ullanganmiz. Bu aynan viza bo'yicha shug'ullanadiganda yordamchi ta'limlar bilan shug'ullanamiz. Aytmoqchi bo'lganim, 2021 yildan beri, nima aytadigan bo'lsa, 2021 yildan beri shug'ullanib kelyapmiz. 2021 yildan beri do'stlar shug'ullanib kelyapmiz. Bemalol mavjud qilaverasiz. Hozir aka ko'rib turgan, masalan, chetga chiqaman deydigan, ishlayman deydigan akalarimiz O'zbekiston bo'yicha murojaat qilaveradi. Doim shunday. Shunday. Qarang. Hozirgi kunda aka O'zbekistonlik fuqarolarini qaysi davlatga ishga jo'natyapsiz? Hozir aytadigan bo'lsam, asosiy hozir so'ralayotgan, nima deydi, ma'lumotlardan, murojaatlardan aytadigan bo'lsam, Angliya va Yaponiyaga ko'proq murojaat qilyapti. Angliya bilan Yaponiyaga ko'proq murojaatlar. Umuman olganda o'zingiz shu ish bilan 21 yildan beri, mana shu 23 yil shu kunga qadar qaysi davlatlarga odamlar jo'natgansiz? Serbiyaga jo'natganmiz, Litvaga, Angliyaga, Yaponiyaga chiqazganmiz. Hozir endi yangi nimalardan Kanadaga, 24 yil yilning boshidan trendga chiqib, yaxshi nimalarga kelyapti. Shu Kanada ham ancha ijtimoiy tarmoqlarda shoshib bo'lib ketdi. Endi to'g'ri mana to'g'ri bilmadim. Darsa AQShda ishlayotgan bolalardan do'stlar, Kanadada ishlayotgan bolalar ko'proq u yerda oylik balandroq deb aytishyapti Instagramda. Endi xudo xohlasa 24-chi yilda borsa o'zbeklarimiz u yerda ham hani ko'ramiz sharoitini, mana akamiz ham konkret shu haqda ma'lumot beryapti. Bo'ldi aka, bo'lmasa shu paytgacha nechta odamni o'zingizlarning firmalaringizdan chetga ishlagani chiqargansiz yoki o'qigan chiqargansiz o'rtacha? Umumiy aytadigan bo'lsam, 400 dan ziyod. 400 dan ziyod odamni jo'natgansiz, xudo xohlasa. Siz o'zingiz Xorazmlik. O'zim Xorazmlik. Xorazmda do'stlar o'zlarining filiali bor. Xorazmliklar bo'lsa mana yozib qo'yinglar kommentariyaga. Taniganlar bo'lsa akamiz ismi familiyasi yozib qo'yinglar. Nima uchun yozib qo'yinglar deyapman? Chunki ko'rib o'tirganlar haqiqatdan jo'natadi desa, baribir biz gapirgandan o'sha yerda jo'natgan yoki u farzandini, o'g'lini, turmush o'rtog'ini, dadasini jo'natganlar yozib qo'ysa, ishonchliroq bo'ladi do'stlar. Demoqchi bo'lganim, ishonsa bo'ladimi yo'qmi bemalol bilib olsanglar bo'laveradi yoki surishtirib ham ko'radi aka Xorazmlar bo'lsa, uy joyingizni nima qilib adresaringizni aytib turing. Adresimiz ham, ofisimiz adresimiz ham hammasi ochiq bizada. Bemalol borib ko'rishlari mumkin. Bemalol borib ko'rishlar mumkin bo'lsa, kerak bo'lsa jo'natgan odamlarni shunday telefon qilib gaplashtirib ham qo'yaveradi. U yerdan ko'ngil to'qqilar, muammo to'g'ri tushunamiz. Har birta odam to'ppa to'g'ri qilsa, surishtirish kerak, bilish kerak ekanlar. Jo'natgan odam bilan gaplashib, keyin to'lovini qilib bemalol ketsalar bo'laveradi. O'zlariga puxta bo'ylar, o'zlariga ishonchli bo'ylar. Tak, aka, endi Angliya haqida gaplashaylik siz bilan. Angliyada qanaqa sharoit aka? Nima ish qilishadi ular? Angliyada hozir asosiy so'ral bu taklif qilinayotgan narsa bu mavsumiy ishga. Mavsumiy ishga bo'lyapti. Ularni asosan misol uchun qurtlay terish, olma, shunga o'xshagan poziz ekinlarini va karam, shunga o'xshagan terim, yig'im terim ishlariga asosan bu chiqazilyapti. Tushunarli. Qarang, hozir u yerda ish soati qancha? 8 soat. 8 soat do'stlar, bir kunda 8 soat ishlaydi. Meningcha shanba yakshanba bilan bo'lsa kerak. Shanba yakshanba emas, haftada bir kun. Haftada bir kun o'zi xohlagan holatda. O'z xohlagan deganda, misol uchun ish berishini o'ziga bog'liqda, misol uchun bir guruhda dushanba kuni, bir guruhda seshanba kuni, 7 kunda bir kunda. Tushunarli. Ana do'stlar, ish soatini ko'rdinglar. To'lanadigan haqlar qanaqa ekan? Endi o'rtacha oylik necha pul chiqdi bu yerda? O'rtacha oylik endi soatiga hisoblanadi. Misol uchun aytadigan bo'lsa, soatiga 10.42 funtdan. 10.42 funt. Dollarga qancha bo'ladi? Dollarda endi valyuta o'zgarib turadi, uni to'g'ri aytish qiyin. Hozirgi misol uchun bugun kim bilan aytadigan bo'lsa, 11 dollardan sal balandroq bo'ladi. 10 dollar ham deydi ekan. Endi zar 10 dollar bo'lmaydi. Shu funtni istab olsalar, o'zlari shu misol uchun videoni endi aynan qachon ko'radilar. Xullas do'stlar, funtini aytdi, u ham o'sha aytib o'tyapti akamiz. Hozirgi kunda masalan, o'rtacha 10 dollar, 11 dollar bo'lmasa hisoblaysizlar, 8 soat ishlasalar do'stlar bir kunda 88 dollar bo'ladi ekan.
Endi menimcha bu yerda o'zbeklar yana qo'shimcha ishlayman deb o'zi jilatini ishlatsa kerak yo mumkin emas. Agar u bo'ladigan bo'lsa mumkin. Misol qo'shimcha ish bu ish beruvchi tomonidan ham agar shu ishga kirganadigan bo'lsa bemalol ishlatsa bo'ladi. Bu qo'shimcha ish uchun qo'shimcha olinadi. 10 soat ishlaysizlar do'stlar $110 bo'ladi. Endi 10 kunda $1000. Endi hamma joyda ham oson emas. Bitta narsa bor. Hamma joyda ham oson emas so'zlar. Masalan biz hozir o'tirib olib borib ishlaysiz, lekin u yoqqa borgandan keyin ishlash kerak. Rost mana Amerikaga borsangiz ham, Germaniyaga borsangiz ham, do'stlar, Yaponiyaga borsangiz ham hech kim sizlarga prosta tak pul berib qo'ymaydi. Rost harakat qilyapmizmi do'stlar, to'lovni qildikmi? Mushni bo'lib, niyat qilib borib ishlab yoraveraman deb turib, do'stlar, borish kerak. Bu yerda borib, borsam pul tayyor, hech qayerda pul tayyor emas, yo'q ham bor. Bizda vazifamiz sizlarga shuni yetkazib berish, o'zingizlar yeta olmagan manzillarga yetishlarga yordam berish. To'g'rimi aka? Xudo xolasi do'stlar, bemalol murojaat qilaverasiz. Endi Angliya haqida gaplashdik. Angliyani keyin tugatib Yaponiyaga o'tamiz aka. Angliyaga borish uchun yosh chegarasi qanaqa bo'lishi kerak? Yosh chegarasi endi misol uchun aytadigan bo'lsa, biz tavsiya qilamiz 45 yoshgacha. 45 yoshgacha. Undan keyin ham harakat qilsa bo'ladi, lekin baribir ish, baribir ishda sabr, qiyinchilik bo'lmaydi degan, to'xtab keta olaman degan bo'lsalar, bu bemalol. Jismoniy holatiga yaxshi bo'lsa, shunday. 45 yoshdan ham yuqorisi bor. Shunday. 18 yoshdan 45 yoshgacha ham shunday. 20 yoshdan deb aytaman. 20 yoshdan do'stlar 45 yoshgacha bemalol murojaat qilsangiz, Angliyada ishlamoqchi bo'lgan jigarlarimiz uchun. Aka, hozir mana sanamiz bugun xudo xohlasa 9-chi mart ekan. Masalan, xudo xohlasa bu videoni bugun qo'yib yuboradigan bo'lsak yoki ertaga qo'yib yuboradigan bo'lsak, sizga hujjatlarini topshiradigan bo'lsa, premiyadan qaysi kunlarga chiqib ketadi Angliyaga? Aytadigan bo'lsam, shu 90 kunlik samara bo'lishi kerak. 90 kun. Shunday 3 oy. 3 oy ichida, do'stlar, 3 oy oralig'ida bemalol borsa chiqib ketaverasiz, muammosi yo'q. Yana bitta narsada qarang, shu Angliya masalasi bo'yicha sizga dokumentlarni qildi, hamma yo'q qildi, vizalar bosdi, to'g'rimi pasportga? Hech bir atkaz holatlari ham bo'lib qolganmi? Atkaz holati qanday? Post number degan u yoqdan keladigan homilik sertifikati bor. U agar o'sha keladigan bo'lsa, xudo xolasa atkaz bo'lmaydi. Atkaz bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Oson. Chunki registratsiyalar, misol uchun chaqiruv qog'ozi, shu nimalarda keyingi etapda u. Post number eng oxirida kelib, vizaga topshiriladigan narsa. Sizga qanaqa dokumentlar topshirish kerak Angliyaga ketish uchun aka? Hujjatlar aytadigan bo'lsam, birinchi xorijga chiqish pasporti bo'lishi kerak, o'zlarini. Rasmlar bo'lishi kerak, shu turli bizaga taqdim qilinadigan sudlanmagarlik spravkasi bo'lishi kerak, 86 spravkasi bo'lishi kerak. Bu tibbiy alomatnomasi. Tushunarli. Keyin yana bitta narsa bordi, qizlar ham ko'ribdi bizning kanalimizni. Hali baquvvat ishlayman degan qizlar bor, Rossiyada yurgan qizlar ham ko'p telefon qiladi menga, mashinaqa ish bo'lsa nima qilsa deb. Qizlarga ham bormi yo'qmi ishda aka? Bor, shu qishloq sohasida, qishloq xo'jalik sohasida. Agar eplab keta olaman deydigan bo'lsalar, buni ham muammosini jo'natavermiz. Yo'q. Do'stlar, bemalol dokumentlarni topshirishlar mumkin. Akalarimiz o'zlari mana shu yerda xudo xolasa sizlarga yordam, ko'mak beradi. Bu yerda endi Dilmurodga ish bitdi aka. Ish bitdi. Angliyaga bordi aka. Aeroportga qo'ndik. Kimdir vakil bizni kutib oladi. Bu yerda ish beruvchi o'zi bo'ladi. O'zbekmi? Yo'q, o'zbek emas. Uni misol uchun ish boshqaruvchisi yoki shunga o'xshagan o'zini mas'ul ishonchli vakili bizlar kutib olib boradilar. Yo'q, demoqchi bo'lgani, mana hozir tilni bilmaydiganlar ham bor aka oramizda. Masalan, ingliz tilini bilmaydiganlar bor, ular qanday bir muloqot qilishi mumkin xo'jayini bilan? Eng kamida shu rus tilini so'zlashish darajasida bilish kerak. Ha, rus tilini bilsa bo'ladi. Demak, mana do'stlar, yaxshi imkoniyat, rus tilini menimcha oilalarda pastda 70-80% odam biladi. Bemalol rus tilini bilsangiz, borib gaplashib, so'zlashib, ishlasangiz bo'laveradi degan. Telefon qilinglar, aloqaga chiqinglar, ana sizlarga gap so'z yo'q. Qarang, aka, hozir ketdik, u yerda necha oygacha bo'lishi mumkin o'sha mavsumni ishlayapsiz? Bu viza o'zi 6 oylik viza hisoblanadi, yer 5 vizasi. Bu asosan shu mavsumiy ishga asoslangan va shu 6 oydan keyin qaytib kelish kerak bo'ladi. 6 oydan kelish bu noqonuniy hisoblanadi. 6 oydan qaytib qolib ketishda noqonuniy bo'lgandan keyin u chiqishda deportatsiyaga sabab bo'lishi mumkin. Tushunarli. Va u deportatsiya Angliya vizasidan, Angliyadan deportatsiya bu boshqa vizalarga ta'sir qilishi mumkin. Chunki Angliyada nelegal yurdi. Bu da davlatlarda ham istoriyasi turadi poligon, to'g'rimi? Ha. Do'stlar, demoqchi bo'lganim, aka, yana bitta narsada u yerda bordik. Endi baribir shunaqa akalar bo'ladi, shu stiraklar hamma joyda ham bor. Ishni zo'r eplab ketdi, moshni 6 oy pullarni qarsillatib topdi. Topgandan keyin 6 oy birpasda tugab qoldi-yu, Mahmudjon uka, men yana ishlayman, g'ayratim cho'chiyapti deganga bir o'sha mavsumdan keyin ham birorta vizasini cho'zdirib ish qilib berish imkoni bormi aka? Yo'q, qaytib kelish kerak. Qaytib kelish kerak. Bali bo'lmasa qaytish kerak. Qaytish kerak. U TR5 vizasini cho'zdirib bo'lmaydi. Agar imkonini qilsa, misol uchun aloqasiga, endi aloqada bo'lib turamiz,
Nomada başka vize statüsü özgertirme dediğim olsa, şu borgandan keyin bir birinci, ikinci aylarda hareketini başlar. Yani o vizanı başka vizeye almıştırış mümkün. Çünali. Lekin diğer beşini vayın çözdür bu mümkün. Kaçık geliş gereği olaydı. Bol olaydı. Ve şu altı aydan keyin yine Angliya hududunda giriş mümkün var. Çünali. Dostlar, benimce Angliya doğrusu malumatlar yeterliçe buldu. Eğer de sizler de yine boşqa savollar qiziqtirsa, meni hayolimga kelmagan, endi tajribasi mendan ko'proq akalar kuzatayotgan bo'lishi mumkin. Ularda sizlarda qanaqangi savollar tug'ilsa, albatta nomerlarga murojaat qilasiz. Xudo xolasa akalarimiz oxirigacha zo'r qilib ma'lumotlarini beradi. Angliya haqida yana bitta oxirgi savolim qolib ketdi, aka. Oylik to'lovlar qanaqa bo'ladi? Oyma-oy to'lov. Bu oyma-oy to'lov sochi oyna oxirida emas, har 15 kundan, haftadan 15 kundan o'zini bank kartasi bo'ladi. Bank kartasi tushirib beriladi. O'zini prilojeniyaga ulan beriladi. U narsalar har bir qaysi rasport necha so'm ketdi, nimaga ketdi, qachon yetib bordi, o'sha narsalar hammasi o'zini prilojeniyaga ko'rsatadi. Yotoq masalasi, yeb-ichirlar qanaqa bo'ladi, aka? Yotoq masalasini ish beruvchi o'zi ta'minlab beradi, lekin oylik nimasidan ushlab qoladi. O'zim sochim karavan deydi. Sochim bizlar aytadigan bo'lsak, karavanlarda o'zi sharoitni hammasini 3 kishi, 4 kishi tayyorlangan va shu bo'yicha to'lanadigan summani har oyda qolinadi. Tushunarli. Demak, yotoq bilan ta'minlaydi. Ta'minlaydi, lekin yeb-ichar bilan ta'minlaydi, lekin oyligidan ushlab qoladi. Ha, yo'q, yeb-icharni faqat yotoq bilan. Yotoq bilan o'zlari oladi. Yeb-icharni o'zlari oladi. Tushunarli. Sharoitlar bor-da endi u yerda kuydirib pishirgan hamma yo'q, xudolasi sharoit bor. Endi demoqchi bo'lganim, bizga ham baribir obunachilar uyadagi akalar videosini jo'natgan bo'lsin. Shu demoqchi bo'lganim, qiziqqanlar birorta guruhga ochib qo'ysanglar bo'lar ekan. Aslida bor, Telegram guruhi ochib turib, u yerdan shart-sharoitlarni jo'natib tursanglar yanada ishonchliroq bo'lar edi. Kanalimiz bor, kanal. Bormi kana? Kanalni ham xudo xolasa olamiz do'stlar, uni ham kommentariyaga zakirib bitib qo'yamiz, yo'ldan ko'ngil to'q qo'yinglar. Xudo xolasa mana do'stlar, Angliya mavzusi bo'yicha gaplashdik, o'sha gap. Agar yanada qiziqarli ma'lumotlar, yanada biror narsa kerak bo'lsa, albatta murojaat qilinglar. Akalarimiz o'ylanmasdan cho'tki qilib sizlarga savollarga javob beradi. Ana endi do'stlar, dunyoga kun chiqar mamlakat deb tanilgan Yaponiyaga sizlar bilan hozir sayohat qilamiz kelar. Yaponiya bayrog'i ham yo'q ekan bu yerda. Xullas, Yaponiya aka, nima gap Yaponiyada? Shep, hozir shu gapni boshlamasdan oldim, aytib o'tay, xudo xolasa video oxirigacha ko'radiganlar bo'ladigan bo'lsa, yangiligimiz bor. Boshida ham aytib o'tdim siz o'zingizga. Bo'ldi, u yangiligingiz oxiriga olib qo'yasiz, desertiga olib qo'yasiz. Shunday. Gap yo'q ekan. Yaponiya haqida aka, Yaponiyaga hozir aytadigan bo'lsam, bizlar qurilish sohasi va sklad ishlariga masalan hozir taklif qilyapmiz. Shu bo'yicha vizalarni aytadigan bo'lsa, unaqa ko'p cho'zilmaydi. Bizlar shartnomani 40 kunga masalan tuzamiz va undan oldin bo'ladi, xudo xolasa 25 kunlarga, 20 kunlarga o'tib qoladi, xudo xolasa. Tushunarli. Yaponiyaga nechta odam jo'natgansiz hozir? Yaponiyaga yetadigan bo'lsam 30-dan ziyod. 30-dan ziyod. Chunki yaqinda boshladik, hali unaqa nima deydi, Angliyasali va Yevropasali hali unaqa. Menimcha eng ko'p Xorazmdan ketgan bo'lsa kerak. Xorazmdan ham bor va boshqa misol viloyatlardan ham bor. Boshqa viloyatlardan ham shunday. Tushunarli. Aka, Yaponiyani bosqichma-bosqich qanaqa bo'ladi? Qanaqa dokument olish kerak? Birinchisiga. Aytadigan bo'lsam, Yaponiyaga o'zini boyagi xorazga chiqish pasporti bo'lishi kerak va shu bilan birga rasm kerak bo'ladi. 3.5-ga 4.5lik. Misol oq, matbuot formatda bo'lishi kerak. Akitalarga to'ldirib. Ana undan keyin ish joyidan ma'lumot olmasi bo'lishi kerak, yo'lda ishlayotgan yoki o'zini o'zi band qilgan bo'lsa, o'sha raqamdan ma'lumot kerak bo'ladi. Bank spravkasi kerak bo'ladi, obrotnisi bilan. Shu narsalarni olib keladigan bo'lsalar, bizlar bu yog'i xudo xohlasa. Endi manaqa narsadan aka, uni yaqinda Koreyaga o'xshab ketmoqchi bo'lganlar, ko'pchiligi men o'zim harakat qilib yurganman Koreyaga. Demoqchi bo'lganim, hozir bilasiz, O'zbekistonda ma'lum bir ishi bor odam chetga chiqmayapti. Demoqchi bo'lganim, o'sha ishsiz yurgan akalarimiz, Rossiya yurgan akalarimiz chetga chiqyapti. Именно Yaponiya mavzusi bo'yicha gapiryapman. Endi ularning oylik daromadi yo'q, oborotkasi yo'q. Ish joyidan spravkasi yo'q. Uning yo'li bormi? Unday bo'ladigan bo'lsa, yordamlashamiz u tarafga. O'zlar yordam bilasiz, yordam qilamiz. Bo'lsa deysan-da, agar bo'ladigan bo'lsa. Bo'lsa do'stlar, toshlarsizlar, bo'lmasa ko'ngilni to'q qilinglar. 100% O'zbekiston fuqarolari borsa bo'ladi. Akalarimiz o'zlari dokument taqlashdi, o'zlari yordam qiladi, xudo xolasa bexijolat telefon qilib aloqaga chiqib kelaverasiz. Gap yo'q, aka. Endi Yaponiyada biror bir nimalar bormi, vakillar bormi, kutib oladigan ish bilan boradigan, tanishtiradigan? Bor. O'zimiz odam bor. U yerda aeroportdan chiqishiga, sochining yotoq joylarini topib, ta'minlashga, yotoq joylar endi platalar o'zlaridan bo'ladi.
keyin ishga joylashishiga, hujjatlarni rasmiylashtirib qo'yilishiga yordam berib, yonlarida yurgan vakilimiz bo'ladi. Tushunarli. Yaponiyada endi qanaqa endagi ish vaqti qanaqa, puli qanaqa? Bu ham 15 kunda bir oylik olamiz, haftasiga oylik olamiz, daromadlari qanaqa chiqadimi? U har xil bo'ladi, masalan, uchun haftasiga ham bo'ladi, 15 kunda, xolasa oyna oxirida ham pul beriladi. Shunday tartibda bo'ladi. Bu ham soatiga to'laydimi aka? Soatiga hisoblanadi. Endi men umumiy oyga hisoblayman, kuniga hisoblayman. Aytadigan bo'lsam, 85 dollardan 100 dollargacha bo'ladi. Bir kunda 85 dollardan 100 dollargacha stroyka qurilishda yoki do'stlar skladda ishlasangiz. Shunday. Buni ham yoshlari bir xil, aynan bilan 45 yoshgacha ham. 45 yoshgacha. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib olasizlar, xudo xolasa kelishilgan holatda. Endi ke Yaponiya haqida gaplashdik. Angliya haqida gaplashdik aka. Boshqa davlatlarni ham so'rashadi, Yevropa davlatlari, Polsha, Latviya, Estoniya, Litva, shularga ham bir jo'natish imkoniyatlari bormi degan nima deymiz? Qaysi davlatga aka? Litvaga, Slovakiyaga, hozirgi yaqin yaqinda anoq qilinadi, yangilik bu ham. Norvegiyaga, Norvegiyaga beramiz. Va Serbiyaga. Serbiyaga. Shunday. Endi hozir bu aytib o'tganimdek, Kanada ham bir urfga deydimi, bir trendga chiqqan mavzulardan Kanadaga ham yoqimli sholamiz. Kanadaga bu yil ilojisi yo'q, yo bormi? Yo, bu yil nega? Bormi ilojisi? Kanadaga endi oyliklar rostdan balandmi? Yo'q, u faqat internet orqali. Yo'q, oyligi baland, haqiqatan baland. Degan bo'lsam, Amerikadan ja, Amerikadan unaqa baland bo'lmasa ham, unda sal bir farq bo'ladi. Sal Assalomu alaykum. Tushunarli. Lekin hozir katta foydali bo'ladi. Hozir aka, Yaponiyaga ketish muddati, Angliyaga ketish muddati, Litvaga ketish muddati va Kanadaga ketish muddati haqida qisqacha obunashamiz gapirib bersangiz. Angliyaga ketish muddati shu 3 oy ichida. 3 oy ichida. Yaponiya bu 40 kun ichida. 40 kun ichida tezroq ekan bu. Bu shartnoma nomasi asosiy va aytganda 20-25 kunlarda. Va Yevropa davlatlari, mayli Litva, Slovakiya, Norvegiya, Serbiya davlatlarini aytsam, bir oydan 3 oygacha, ya'ni 30 kundan 90 kungacha. Tushunarli. Odatda shu 1.5-2 oylarda chiqadi. Masalan, baribir hamma ishda strafovkaga ishlagan yaxshi. To'g'ri, o'sha narsalar muddatini. Konechno. Hozir men takab muddat aytadigan bo'lsam, mijozda ham baribir hujjat yig'ishda yoki nimada sal kechikish bo'lishi mumkin. Endi o'zlar tarafdan yoki biz tarafdan endi har xil sabablarga ko'ra takab aytadigan bo'lsam, to'shni kun aytadigan bo'lsam, sal tushunmovchilik kelib chiqadi. Nima deydi? Tushunmovchilik kelib chiqishi mumkin. O'shaning uchun sal zarur bo'ladi. Tushunarli. Kanada aytadi, Kanada. Kanada aytadigan bo'lsam, 3-4 oylarda, uzog'i 5 oylarda bo'ladi. Lekin asosiy o'zini saytlarda emas degan 180 kun. Kanada nima ish bor o'zlar? Ish asosiy turist vizaga qoldi. Turist viza. Lekin vakilimiz bor. Topishga va nimaga yordamlasha oladi. Lekin bu yo'q, asosiy nimamiz vizasi. Tushunarli. Hurmatli do'stlar, menimcha foydali ma'lumotlar bo'ldi. Bemalol akalar aytib o'tilgan yana savollar bo'lsa, nomerlarni qoldiraman, murojaat qilaverasizlar do'stlar. Aka, narxlari qanaqa endi bu ko'rsatish sizlarga xizmat haqqinglar qanaqa bo'ladi? Bosh to'lov qanchadir foiz beriladimi? Viza chiqqandan keyin qanaqadir foiz beriladimi? Shunda ma'lumot bersangiz yaxshi bo'lar. Bundaydi, bizda xudo xolasa va aytaman dedim. 13 martdan 15 martgacha 10 ta odamga, faqat 10 ta odamga shu boyagi videoni oxirigacha ko'rgan obunachilaringizga ham boya sal narxlarni sizga ishda sal qarashibman. Angliya va Yaponiyaga, misol uchun, Yaponiyaniki 3000 edi biletlari, nimalar ichida, hammasi. Biz har biridan nima deydi, 1800 gacha tushirdik. Misol, Yaponiya 1800 va Angliya 1800. Ya'ni Yaponiyadan 1200 dollar. Muhtasharli xizmati boshqasi o'zimizga nima faqat 10 ta odamga ikkalasining Angliyaga 700 dollar tushyamiz. Ya'ni 1800 ikkalasiga 10 ta odamga. Hurmatli do'stlar, ko'rib turganingizdek, bugun xudo xolasa mana sana 9 10 martdan 15 martgacha hujjat topshirsanglar do'stlar, skidkalari bor bo'lsa. Yaponiyaga 1200 dollar skidka. Angliyaga 700 dollar skidka. 1800 dollar berasizlar, Angliyaga 1800 dollar berasizlar, Yaponiyaga ketaveradi. Summani boshda hammasi beriladimi yoki da ma'lum bir qism beriladimi aka? Yo'q, hozirda bu aksiya bo'lganligi uchun hammasi beriladi. Hammasi beriladi. Aksiya bo'lgani uchun hammasi beriladi. Endi yana bitta savol bor. Bu yerdan qora gap yo'q. Endi hamma qiynalib pul topadi aka. Mahmudjon aka, men bu bolani birinchi marta ko'rib turibman.
borib to'g'ri ashiq pulni qanday bo'lani qo'liga topshirib qo'yish mumkin yoki birorta o'rtada shartnoma bo'ladimi, notarius orqali tasdiqlanadimi, nima bo'ladi, nima deymiz aka? Shartnoma bo'ladi aka, bu yerda aytganimdek, misol uchun qaysi davlatga, qaysi turdagi viza, familiyalari, summalari va oxirida bizani bank rekvizitlarimiz bor. Bemalol bankka to'lov qilsalar bo'ladi, bizga chek. To'lov sizlarga bo'lmaydi, faqat bankka bo'ladi. Shunday. Tushunarli. Va bu yerda aytib o'tgan bo'lsam, mobodo endi quloq eshitdim. Mobodo baribir bu viza. Yomonlikni o'ylamasang, yaxshilik kelmaydi, to'ppa-to'g'ri. Aytaveringki, mobodo deganini. Mobodo, misol uchun viza chiqmay qoladigan bo'lsa, xarajatlarni qaytarib berish nimasi ham keltirib o'tilgan. Keltirib o'tilgan. Xarajatni keltirgan va bu yerda viza chiqmay qoladigan bo'lsa, elchixona yoki bermay qoladigan yoki boshqa sabablar ko'ra bo'ladimi? Lekin asosiy bu yerda elchixona nimasi kiritib o'tilgan hammasini. 100% to'lov qilinadigan bo'lsa yoki kelishilgan summani 15% xarajatlarni qisman qoplash uchun qoldiriladi. 85% qaytarib beriladi. Bu tarafi nimasi mijozlarga qarab yengillashtirilgan. Tushunarli. Lekin bu pulni olib qo'yib, to'lov qildirib, hech narsa qilmay vaqt o'tkazib, bu qaytarib beriladigan emas. Bu qayerga necha sum ketgan, necha xarajat ketgan hammasi ko'rsatiladi. Shunday. Daje u xarajatdan sal ko'proq ham rasxod bo'ladi va aytadigan bo'lsam, chunki Angliyaning o'ziga to'lov qilinadigan summasi elchixona va ochiq olishlari uchun $500 rasxod keladi o'zini. Ya'ni u xarajatdan tashqari qaradi. Xudo xohlasa do'stlar, yaxshi niyat bilan ishni boshlanglar. Bismilloh deb boshlab, yaxshi niyat bilan pulni zo'r topib kelaman deb niyat qilsak, ishlar o'xshaydi. Shuncha akalarimiz yuribdi mana. Yevropalarda yurib bo'lsa, Angliyada yurib kerak bo'lsa, agar mana Instagram tarmoqlarini kuzatadigan bo'lsangiz, Kanadada yurib mana trendga chiqib ketgancha bo'lsa, borib qilsa bo'ladi. Asosiysi niyat yaxshi qilish kerak, harakatni zo'r qilish kerak do'stlar. Videoni oxirigacha ko'rish kerak, hamma manaqa like bosib qo'yish kerak. Chunki sizga foydali bo'lsa, keyingi odamga yetib boradi bo'lsa, trendga chiqadi degan. Shuning uchun albatta iliq fikrlar kommentariyaga yozamiz do'stlar. Savollar bo'lsa ham kommentariyaga yozamiz. Xudo xolasa keyingi videolarimiz kommentariyaga qarab do'stlar amalga oshiramiz va ushbu videoni boshqalarga jo'natib qo'yamiz. Men qo'limda o'ng qo'limda turgan guvohnomani hamda chap qo'limda turgan do'stlar shartnomani rasmga olib, ikkala betini ham sizlar asha videoni yon boshiga chiqarib qo'yaman. Bemalol bu yerda mana screenshot qilib, mana rasmga olib o'qib qo'ysalar ham bo'laveradi. Yo'qida hurmatli vatandoshlar, ofisga kelsa, Xorazmga borsa, Xorazmlik mutaxassislar javob beradi. Toshkentga kelsa, Toshkentlik mutaxassislar sizlarga chiroyli qilib do'stlar hamma ma'lumotni beriladi. Endi qo'pol qilib aytganda, hozir O'zbekistonda xarif qolmadi, xarif doskada qolib ketdi do'stlar. Hamma o'ziga pishig'ib ketgan, chetga chiqib, o'zini o'zi kelib, upaydir o'tib ketdi. Prezidentimiz aytmoqchi, bo'ldi, tugadi davlat. Shuni kelasiz, polisga mana akalarimiz, aka mana shartnoma, shartnomani o'qib chiqing, shartnoma siz bilan qilaylik. Qilgandan keyin qo'l qo'yib bering deb hammasini xudo xolasa dokumentalni bo'ladi ekan mana do'stlar. Ko'rib turganlardek, bo'lgandan keyin to'lov qilinadi. Shunaqami aka? Muammosi yo'q. Aytib o'tirgandek, surishtiringlar, xohlagancha surishtiringlar o'rtoqlar. Mana akamiz aytdi, familiyasini aytdi, yashash joyini aytdi. Xorazmda hammani hozir tanishi bor do'stlar. Telefon qilib, mashinaga bor ekan, jo'natyaptimi do'stlar deb surishtirib, niyati chotki qilib do'stlar, keyin kelib olasiz. Yoki to'g'ri kelsa, mana yerda hamma ma'lumotlarni beradi. Dilmurodga sizga ham katta rahmat aka. Xudo xolasa pularingizni men hozir rasmga olib olaman aka. Buni yaxshi videoga qo'yib qo'yaman, obunachi ko'radi aka. Xudo xolasa, akalar 10 martdan 15 martgacha katta aksiya ketyapti. To'lovda do'stlar, chegirmalarini qilib beryapti. Keyin yana videoni kech kirib qopman, uspet qilmadim, Mahmudjon qilaylik deb yurmanglar aka. Biz sizlarni ogohlantirib qo'ydik. Bemalol mana 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15 hammi? 6 kun vaqt bor ekan. Surishtirib, neti bemalol 15-chi kunmi, 14-chi kunmi kelsalar ham muammosi yo'q. Mana shunday qilib sizlarga qilib beradi. O'zlaringiz aytayotganlar do'stlar, asosiy harakat qilish kerak, niyat qilish kerak. Hamma narsa niyatga bog'liq do'stlar. Negativ yozib osmonga qarab yotgandan riskovat qilish kerak bir narsaga erishish uchun. Dilmurod keyin video oxirida obunachilarimizga gap so'zi bo'lsa aytib qo'ying aka. Endi gap so'z bemalol kelishlari mumkin, surishtirishlari mumkin, qanday hujjatlar bilan tanishib chiqishlari mumkin yoki agar yo'qdagi misol uchun o'zimiz Xorazmda ham tanishlar yoki vakillar bo'ladigan bo'lsa bemalol surishtirishlari mumkin. Undan xudo xolasa ko'ngilimiz to'q. Bemalol keladigan bo'lsanglar, xudo xolasa ko'ramiz ko'rsangizlar. Albatta, hamma taraflama, hujjat taraflama yoki bu masalalar bo'yicha qo'ldan kelsa yordam beramiz hammaga. Gap yo'q, xudo xolasa hammamiz ketamiz. Gap yo'q. Aka, bu yerdagi lokatsiyasini aytib qo'ying, Toshkentga. Bu yerda lokatsiyasi Navoza masjidida ko'pchilik biladi, agar shunda nimaga yozsa ham, Navoza masjidida yo'l bu tarafida, Navoza masjidiga qarama qarshida. Bu yerda adashmasam Transbankmi degani bor ekan. Transbank, Ziraat bank bor. Ziraat bank, Ziraat bank bilan Transbank.
Xullas do'stlar, ekrandagi nomerlarga Telegramda yozsanglar, xudo xolasa lokatsiyasini ham tashlab beradi. Tavof kelish muammo emas. Asosiysi telefon qo'llar nomerlarni qoldiramiz. O'zlaringiz xat qilinglar, keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, bo'lsa yangiliklar biz yo'q. Albatta like bosib, kommentariyani bang'illatib do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yangiliklar doim bizdan birga bo'ladi. Sog' bo'linglar, rahmat, ko'rishamiz sizlar bilan. Bo'ldi aka. Mana shu rasmlar bo'lsa, ikkalasi.